Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining Londondagi studiyasida men Rustam Qobil. Bugungi mavzumiz: O'zbekistonda kambag'allikni tugatish mumkinmi? Ma'lumki, prezident Shavkat Mirziyoyev o'tgan hafta parlamentga murojaatida mamlakatda 12-15% aholi yoki 4-5 million o'zbekistonlik kambag'al bo'lishi mumkinligini aytdi va endilikda hukumat ularni kambag'allikdan qutqarmoqchi. Bu qanchalik imkonli? Hozir biz bilan muloqotda Toshkentdan iqtisodiy tahlilchi Abdulla Abduqodirov. Abdulla aka, demak, aynan qanday choralar bilan O'zbekiston qisqartirishi mumkin kambag'allar soni? Chunki 5 million bu kichik bir mamlakat aholisi degani. Birinchidan, Farg'onada bizda katta tajriba orttirgan. 22 ta qishloq tumanida aholi o'rtasida tadbirkorlik ko'nikmalarini yaratish bo'yicha bir nechta seminarlar o'tkazilgan. Shu oilalar topib, ular bilan suhbatlar o'tkazilib, ularni sekin asta ularga biznes plan yaratish, bankka kreditga murojaat qilish kabi ko'nikmalar o'rgatilgan. Har bir oila tadbirkor degan dasturdan kreditlar olib, o'zini tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishga erishgan. Endi hamma ham tadbirkor bo'lmaydi deb 700 million dollar miqdorida mablag'lar kasb markazlariga yo'naltirib, aholi qaytadan o'qitilib, ya'ni bozorda eng talab qilingan mutaxassisliklarga o'rgatish hozir nazarda tutilyapti. Bundan tashqari 500 mingta ish o'rnini yaratish ham ko'zda tutilgan. Yana bitta yaxshi gap bo'ldi ma'ruzada. Bu sir emas, ko'pchilik kam ta'minlangan oilalarda oilalar aynan byudjet sohasida ishlaydigan oilalardir. Ba'zan ular o'qituvchi bo'lib ishlaydi, ba'zan tibbiyot sohalarida ishlaydi. Aynan shu sohalarda oyliklar juda past bo'lgani uchun byudjet tizimi xodimlarini, oliylarini inflyatsiya darajasidan yuqoriroq darajada indeksatsiya qilish masalasi qo'yilgan bu yilning o'zida. Ularning maoshlarini ko'tarish va ularni o'rta tabaqaga aylantirish uchun O'zbekistonning iqtisodiy sharoitlari qanchalik mavjud, ya'ni qanchalik imkonli bu? Bilasizmi, har qanday byudjet siyosatida prioritetlar degan narsa bor. Agar prezident siyosiy tomondan aholining o'rtacha daromadlarini ko'tarish, kambag'allik darajasini yo'q qilish masalasi qo'yilsa, albatta byudjetni taqsimlash mana shu prioritetlar asosida ko'rib chiqiladi. Demak, qaysidir ilgari byudjetda ko'rsatilgan mablag'lar bu yo'nalishga yo'naltiriladi. Birinchidan, ikkinchidan agar yetishmasa, unda yangi daromadlar hisobiga yoki juda jilla qursa, o'zi buni ta'kidlab o'tdi. Moliya vaziri Qo'chqorov ham infrastruktura loyihalarini moliyalashtirishga xalqaro bozordan pul olinadi. Infrastrukturaga mo'ljallangan mahalliy byudjetda va boshqa byudjetlardagi pullar bu yo'nalishga yo'naltirilishi mumkin. Abdulla aka, mana aynan moliya vaziri janob Qo'chqorov mahalliy nashrlarning yozishlaricha, agar O'zbekistonda iste'mol savatini joriy etilsa va u holda nafaqalar va pensiyalar bu iste'mol savatchasidan baland bo'lishi zarurligini va unday qilishga hozir byudjet imkon bermasligini, ya'ni ko'tarmasligini qayd etgan. Mana shunday holatda, demak, byudjetga zarar yetkazmasdan qanday qilib byudjet tashkiloti xodimlarining maoshlarini ko'tarish mumkin O'zbekiston yoki buni boshqa yo'llari bormi? Ba'zi bir yo'nalishlarga, asosiy yo'nalishlarga byudjetda 2020 yil loyihasida bu yo'nalishlar moliyalashtirish ko'zda tutilgan. Yetmagan qismgagina boshqa yo'nalishlar hisobiga qaytadan ko'rib chiqilib, qaytadan restrukturizatsiya qilish masalasi qo'yilyapti. Mana siz aytib o'tdingiz, demak, O'zbekistonda kasb hunar kollejlarini joriy etib, demak, mutaxassislar tayyorlash va 500 000ga yaqin ish o'rni yaratish haqida. Lekin marhum prezident Islom Karimov davrida ham O'zbekistonda juda ko'plab kasb hunar kollejlari ochilgan va rasmiy raqamlar mulozimlar har yili 1 000 000ga yaqin ish o'rni yaratilishini aytib o'tishgan edi va bularning ko'p qog'ozda qolib ketgan yoki xo'ja kursinga bo'lgani mana bugun aytilmoqda, ma'lum bo'lmoqda. Hozirgi rejalarni ham mana shunday taqdir kutmaydi deb qanday kafolatlash mumkin? Ya'ni bu borada biror kafolat bormi? Ilgari ko'p gaplar gapirilardi-yu, lekin ularga moliyaviy mablag'lar ko'p ajratilmasdi. Hozirgi kunda qo'yilayotgan masalan eng asosiy nozik tomoni ham shuki, faqat gap emas, shu gapni bajarish uchun moliyaviy mablag'lar qanday bo'ladi? Har bir rayon miqdorida, har bir vazirlik miqdorida, har bir viloyat miqdorida qanday bo'ladi? Aynan shu dasturlarni boyaga aytgandek hududlar bo'yicha ishlab chiqarish
fevral ayını başlarda, ortalarda tugatiladi. Bugün Uzbekistan kambag'allikni tugatmoqchi yoki kambag'allar sonini keskin kamaytirmoqchi bo'lsa, qaysi bir davlat tajribasidan o'rganishi lozim va yoki bu borada aniq biror bir strategiya mavjudmi hozir? Yo'q, menimcha hali strategiya degan bir tushuncha yo'q. Lekin asosiy yo'nalishlar, birinchi qadamlar prezidentning ma'ruzasida boya men aytgandek ko'rsatib o'tildi. Keyin boshqa mamlakatlar tajribasiga kelsak, juda to'g'ri, Xitoy Xalq Respublikasining juda katta tajribasi bor, Hindistonning juda katta tajribasi bor. Lekin mening fikrimcha, O'zbekiston sharoitida agar kichik va o'rta biznes rivojlanishiga ko'proq e'tibor berilsa, moliya berishda ko'pchilik haligi to'siqlar bartaraf etilsa, sekin-sekin o'rta va kichik biznesni o'zi aholini kam ta'minlangan qismini sekin-sekin kamaytirib boradi. Chunki bizni eng katta yutug'imiz ham, eng katta umidimiz ham shu kichik va o'rta biznesdan. Nega? Aynan kichik va o'rta biznes bizda keng rivojlangan tufayli oxirgi 10 yil davomida bizda iqtisodiyot ancha diversifikatsiya qilingan va iqtisodiyotni balanslashganligi aynan shu faktorga bog'liq. Lekin 2019 yildagi soliq reformasi kichik va o'rta biznesi aholini ahvolini ancha qiynattirib qo'ydi. Aynan shunga prezident ham e'tibor berib, bilasiz, qo'shilgan qiymat solig'ini miqdorini 20%dan 15%ga tushirdi. Mana hozirgi kunda ham bu sohada tadbirkorlikni rivojlantirishga ma'lum bir dasturlarga yana bir e'tibor berilyapti. Bu masala hali yana ko'p qo'yiladi. O'zbekistonda juda ko'pchilik Singapur haqida gapirmoqda. Bu qanchalik umidlantirmasin, ayni paytda Turkiya yo'li, Janubiy Koreya yo'li, Malayziya yo'li degan 1990 yillardagi gaplarni ham esga soladi. Alal oqibatda O'zbekistonning o'ziga xos, o'ziga mos yo'li bor deildi va amalda oqibatda esa O'zbekiston chetga arzon hamda huquqsiz ishchi kuchi chiqaradigan davlatga aylanib qoldi degan fikrlar mavjud. Mana shu 90-yillardan bugun O'zbekiston qandaydir saboq olganmi yoki qanday saboq olishi kerak deb o'ylaysiz? Eng katta saboq bugungi kunda 6 million o'zbeklar o'zga yurtlarda ishlab yurganini ko'rib, ularni ahvolini o'rganib, ularni tezroq mamlakatga qaytarib, ishchi o'rinlari yaratish. Endi bizga yetib kelyapti bu saboq. Agar o'rtacha ta'minlansa, oila hech kim boshqa yurtlarga borib ish qidirmaydi. Nima uchun aynan bugun esga olindi O'zbekistondagi 5 millionga yaqin kambag'al? Bizga qurilish sohasida juda katta mablag'lar ajratilib, ko'pgina CT'lar va zamonaviy binolar qurildi, zamonaviy infrastruktura qurildi. Lekin bu drayverlar aholini daromadini ko'tarishga xizmat qila olmadi. Qurilishga ajratilgan milliardlab mablag'lardan faqatgina quruvchilar, qurilishga aloqasi bo'lgan tashkilotlar va shaxslargina manfaat ko'rdi. Aholining keng ko'lamiga bu ajratilgan katta-katta pullar deyarli ta'sir qilmadi. 5 million kishini kambag'allikdan olib chiqish bu juda jiddiy va juda ulkan vazifa. O'zbekistonning bugungi sharoitida siz qanchalik umidvorsiz va bunga qancha vaqt ketadi deb o'ylaysiz? Har bir katta bir sayohat birinchi qadamdan boshlanadi. Bugungi kunda bu qadam qilindi. Muammoni borligi e'tirof qilindi va u bu muammoga e'tibor qaratildi. Men o'ylaymanki, bu yil birinchi dasturlar ishlab chiqilsa, bu dasturlar keyingi yillarda sobit qadamlik bilan amalga oshirilsa, 5-6 yil ichida biz muammoni hal qilamiz va ancha o'zimizdagi mehnat resurslarini malakasi, soni boshqa mamlakatlarga emas, biz o'zimizni mamlakatlarga xizmat qilishga erishamiz. Katta rahmat. Demak, O'zbekistonda kambag'allikni qanday kamaytirish mumkin? Bu borada Toshkentdan iqtisodiy tahlilchi Abdulla Abduqodirov bilan suhbatlashdik. Yana BBC O'zbek xizmatining Londondagi studiyasida yangi mavzular bilan uchrashguncha xayr.